Assalomu alaykum, hurmatli Marhamat chorva kanali obunachilari, hurmatli sigir chorva ishqibozlari, aka-uka ishqibozlar. Bugun sizlarga Andijon viloyat Marhamat tuman Qipchoq mahallasidan sotiladigan ikki bosh bo'g'oz sigirlarimizni avzor qilib o'tib ketamiz. Qadrli videoni ko'rishdan oldin bittadan like bosib, obuna bo'lmay kuzatayotgan obunachilarimiz obuna bo'lib qo'yasizlar. Qadrli, xudo xolasa sizlarga va'da berganda dehqondan chiqaring, uka dehqondan chiqaring dedingiz. Qadrdonlar, men sizlarga dehqondan bir jupidan topib qo'ydim. Ikkovi ham bo'g'oz qadrdonlar. Xudo xolasa bozorchi mol emas, noldan mol qilaman deydigan obunachilarimizga rasa tushadigan, xudo xolasa orqa oldi keyin. Bittasi oq quloq, oq tumshuq, oq yelindan, bittasi xudo xolasa svetga chachishgan, bo'ylari baland, o'ta chiroyli variantidan mol topib qo'ydim. Qadrdonlar, xudo xolasa pastga telefon nomerlarimizni Telegram, WhatsApplarimizni yozib qoldiramiz. Xudo xolasa behijob rasm videolarni so'rab o'zingizlar u yoqni kelishtirib olaverasizlar. Qadrli, xudo xolasa birinchi molimiz. Qadrli, xudo xolasa yeb ichishi sog'ligidan vahshiy muammosi yo'q. Bu molimiz 6 oylik birinchisiga o'zim noldan mol qilaman deydigan obunachilarimizga xudo xolasa omma mol haqiqatda yaltirab baquda novvoslar ichida. Mana qadrli, bu yoqda novvoslar bilan bir xil baqilgan, xudo xolasa qadrdonlar o'zlari qochirishi mana shu novvoslardan qochgan. Qo'ygan videolarigacha bor, uzi videolarigacha ko'rsatib, xohlasangiz qo'l qoldirib olasiz, xohlasangiz bolani tekizdirib olasiz. Qadrdonim, yuvoshligi zo'rmi aka? Voydod, mononi qarang jigar. Omachi mazza mol bo'ladi. Noldan mol qilaman deydigan obunachilarimizga bor, rasa tushadigan mol ekanda. Qadrdonlar, xudo xolasa bu molimizning narxini qurvoq hayit arafasi munosabati bilan sizlarga yengil qilib aytamiz. Keyingi narxini oxirida aytamiz, xudo xolasa. Bu molimiz 5 oylik ekan. Bo'yini o'lchaydingizmi aka buni? 1.25 1.25 pilusiga olaverasizlarga xudosi banatchi. Qorong'u bo'lyapti, maqa burilchi. Mana. Voydo, bu ham yuvoshmi aka? Yuvosh. Bu ham cho'chiya. Tek. Shomda qadrdonlar sizlarga avzor qilaylik dedik. Xudo xolasa yuvoshlar, sog'lar gapi. G'unazincha o'yini bo'ladi baribir. Qadrdonlar oq quloq, oq tumshuq, oq yelinidan so'ragan obunachilarimizga qadrdonlar bir donasidan, go'zalidan mana. Biz yoriqqa chiqmadik, novoslar eplolmay qolyapti. Qadrdonlar, xudo xolasa narxiga keladigan bo'lsa 23 million 800 ming so'm, ozgina kami bor. Dastavkasini qilib beramiz, olib ketishadimi aka? Vodiy bo'ylab besplatni, ha? Vodiy bo'ylab besplatni akalar, vohaga kelishilgan holda qadrdonlar u yog'i voha ishi uzoqliklar. Vodiyga besplatni 23 million 800 ming so'mga bunaqa mol bermaydi. Jigarlar, mana uni narxini men zo'rg'a tushirdim dehqonni o'zida. Aka, bu chiq qimmat aytyapsiz dedim. 26-25 demaymiz qadrdonlar bu molni. 24,5 ham demaymiz. Butun pulga 24 million so'm kami bor. Dastavka vodiy bo'ylab besplatni aloqaga chiqaverasizlar. Molni kallalarni qaranglar, jigarlar, oma. Mol silishki mol, yomon chiroyli mol bo'ladi qadrdonlar. Noldan mol qilaman deydigan obunachilarimizga 23 million 800 ming so'm aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlar qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.